Bilme gümbezdir eşiği tüynigiden yok nişan. Nece gün gün paç kızlar manzil eyleptir mekan. Tüynigin açıp eler haliden ölsem haber. Yüzleriye perde tartıklık dururlar bağırkan. YC'nin bu çistanını Mutabar Tojiboyeva Farg'onadagi qamoqxonada bitgan vasiyatnomasiga kiritgandi. U norasmiy namoyishlar uyushtirish, jamoat xavfsizligiga tahdid soluvchi materiallarni tarqatish, qalloblik va ta'magirlik kabi bir qator ayblar bilan panjara ortida 3 yil o'tkazish ortidan bugunda Fransiyada tibbiy muolaja olmoqda. Tutqunlikdagi qiynoqlar, xususan majburiy jarrohlik amaliyoti uning sog'ligiga qattiq shikast yetkazgan. Ammo O't yuraklar tashkiloti rahbarining yuragidagi o't hali so'nmagan. Men eng avvalo mana O'zbekistondan juda ko'p hujjatlarni olib kelishga do'stlar yordamida olib kelishga muvaffaq bo'lganman. Mana shu hujjatlar asosida eng avvalo Birlashgan Millatlar tashkilotiga shu menga nisbatan shu jinoyat kodeksining 17-ta moddasi bilan e'lon qilingan ayblov va 13-ta moddasi bilan o'qilgan hukm bo'yicha mana o'zimni aybsizligimni isbotlaydigan juda ko'p hujjatlar hozir mavjud. Shu hujjatlar asosida Birlashgan Millatlar tashkilotiga shu mani ishimni ko'rib chiqishlari uchun bermoqchiman. Aynan mana shu o'zimni ishimni Birlashgan Millatlar tashkilotida ko'rilishi va redressda ko'rilishi bilan aynan O'zbekistondagi adolatsiz sudlov va O'zbekistondagi qiynoq usullarini qanchalar darajada vahshiy ekanligini xalqaro miqyosda bir isbot qilib bermoqchiman. Chunki bor mana O'zbekiston bo'yicha birorta huquq himoyachisining ishi Birlashgan Millatlar tashkilotida ko'rilib, bir xulosaga kelinganini men eshitmaganman. Qamoqdagi davrida Mutabar Tojiboyevadan o'z inson haqlari tashkiloti ekstremistik tashkilot ekani va o'zga davlatlar homiyligida davlat to'ntarishini amalga oshirishga uringanini tan olib, O'zbek prezidenti nomiga kechirim maktubini yozish talab etilgan. Biroq u bundan bosh tortib kelgan. Mutabar Tojiboyeva o'zining qamoqqa olinishini 2005-yil Andijonda namoyishchilarning hukumat qo'shinlari tomonidan o'qqa tutilishiga bevosita bog'liq deb biladi. Yaqinda 5 may kuni Bryusselda bo'ladigan yig'ilishda shu Andijon fojiasining 5 yilligi munosabati bilan bo'ladigan yig'ilishda aynan men hali jamoatchilikka ma'lum bo'lmagan faktlar, ya'ni qo'limdagi hujjatlarga asosan faktlar, dalillar bilan chiqish qilmoqchiman. 2005-yilda Andijon fojiasidan keyin shu Talikan Ismoilovaning tashabbusi bilan Люди, в которых стреляют, nomli 18 minutli film suratga olingan ekan va bu film aynan Qirg'iziston televideniyasida efirga qo'yilgan ekan. Bu Qirg'izistonga qochib o'tgan qochqinlar bilan suhbatlar va ularning o'sha paytdagi vaziyatlari, ularning boshdan kechirgan fojialar haqidagi taassurotlari haqida chegara xizmati raisi o'rinbosarining shu aynan O'zbekiston hukumatiga bir 80 ta qochib o'tgan insonlarni tutib berilganligi, yana chegaralar mustahkamlanayotganligi haqidagi bergan juda ham bir nima deydi, o'sha paytdagi haqiqiy holatni bir fosh qiladigan reportajlar jamlangan ekan bu filmda. Men hozir bu filmni shu Talikan Ismoilovadan oldim va bu filmni hozir shu konferensiya tashkilotchilari bilan maslahatlashgan holatda uni ingliz, fransuz, nemis va boshqa tillarga tarjima qilib turib, butun dunyo bo'yicha tarqatilishini bir orzu qilyapman. Mutabar Tojiboyevaning jasorati xalqaro miqyosda yuqori baholandi. 2008-yilda u Jenevada nufuzli Martin Ennals mukofoti bilan taqdirlandi. Ammo bu jasorati unga qimmatga tushgan. Tutqunlikda chekkan qiynoqlari va o'zi da'vo qilishicha Andijon voqealaridan avval jinsiy zo'rlangani Mutabar Tojiboyevaga qattiq ruhiy ta'sir ko'rsatgan. Qo'yliq dahasidagi shu militsiya bo'limini bir nimasiga olib borishgan. O'sha yerda bo'lgan, u yerda shu Respublika Ichki ishlar vazirligidan juda katta bir nufuzli mansabdor boshchilik qilgan, tashkil qilgan shu narsalarni.
ular asl aynan shu Andijon Andijonga nimaga turmushga intiqyapsan deb oldin haqorat qilishgan. Kim senga shu ta'minlayapti davlat to'ntarishi qilish uchun shu bir shug'ullanishga? Senga dedi, oldin ham ogohlantirganmiz. Demak, sen ahling kirmas ekan. Dedi-da chiqib ketdik, olib kirdi deb undan keyin shu bir uchta bir hayvon, bir hayvonga o'xshagan bir erkaklar kirib shu zo'rlab nima qilishdi. Men keyin bir narsani bildimki, bu nariyoqda bir videoga ham olishayotgan bo'lsa kerak deb o'yladim, chunki men qo'limni bog'lab nima qilishayotganda qarshilik ko'rsatsam, bir nimasi urganda nima taqqillab naqa bo'lmasin. Naqa jarohat yetkazmanglar. Badanida jarohat qolmasin. Deb topshiriqni berishdik. Bilasiz, men hech qayerga shikoyat qila oladigan nimada basidan, imkoniyatda basidan, chunki bugungi bo'lib o'tgan voqea haqida agar birorta matbuotda yoki biror narsa chiqsa yoki masalan biror joyga murojaat qiladigan bo'lsang, bugungi sen tushgan kunga yolg'izgina qizing tushadi deb qattiq ogohlantirishgandi. Men mana shu qizimni hayotini xavf ostida qolishidan qo'rqib, men bu narsani ayta olmaganman. Inson huquqlari faollarining O'zbekistondan siqib chiqarilishi odatiy hol, ammo Mo'tabar Tojiboyeva xorijda bo'lsa ham o'zbekistonliklar huquqlarini himoya qila olishiga ishonadi. Bu yerda misol bir munosabatingizni bildirsangiz, bu tuhmatchi, bu yolg'onchi deyish mumkin, lekin hujjatda ularni o'zini jinoyatini fosh qiladigan o'zlari imzo chekkan hujjatlar orqali shu hujjatlardan foydalanib jamoatchilikni munosabatini O'zbekiston hukumatiga nisbatan o'zgartiradigan bo'lsak, mening fikrimcha unda o'sha bir eshigini taqillatib kelib yordam so'rashgan odamlarga yordam qilgan bo'lsam, misol uchun unda bir 10 ta, 20 ta, 100 ta, 1000 ta, xo'p mana deylik 100 ming ta odamga deylik, umrim oxirigacha bir 100 ming ta odamga yordam berishim mumkin bo'ladigan bo'lsa, bunda 25 million, 27 million aholimizga bir yashash sharoitini, ularni bir turmush tarzini o'zgarishiga bir yordam berishi mumkin deb o'ylayman. Ibrat Safo, BBC, Parij.